شو است محصولات؟ مزه‌سی تلینگیزده قولده. تام تل بلن ایمس بلکی قلب بلن تتب کرلش گرک. 5 یل آلدن sizlarni bu yerga, ya'ni bu Namjung restoraniga yangi boshliqni tanlash maqsadida to'pladim. Rollarda Kim Kang-woo, Kim Won-hee, Lee Han. Bo'lajak boshliq tilla chaqqon baliqni tatib ko'radi. Sizlar tayyormisizlar? Tayyormisizlar? Sizlar tayyormisizlar? Tayyormisizlar? Ovqatlaringizni taqdim etinglar. Shu qadar yupqaki, likopchadagi tasvirni ko'rish mumkin. Bunchalik chiroyli gulni umrimda ko'rmaganman. Bu guldan uchib chiqqan kapalak og'zimda raqsga tushyapti. Xon baliqdan shaftoli gullagandagi hid kelyapti, qarang a. Ishonish qiyin. Nabirangiz nozik tab oshpaz bo'libdi. Ssenariy muallifi Hong Yangman. Bu gal turna shakli chizilibdi. Bu taomga cho'plarim tegishi bilan u go'yoki parvoz qilmoqda. Dengiz ta'mini tuyyapman. Dengiz uzra turna uchib yuribdi. Ba'zi ta'mlar uchun o'lishga ham rozi bo'lish haqidagi gap rostga o'xshaydi. Nozik ta'm. Qaysi birini tanlashga ham odam ojizlik biladi. Ikkalasidan bittasini tanlashing lozim. Lekin meni boshqa bir narsa qiynayapti. Ikkinchi marta tatib ko'rishda ta'mi o'zgardi. O'zimni o'tkir tig' ustida turgandek sezyapman. O'tkir tig'? Bu nimanikida? Nima qilib qo'yding? Chaqqon baliqni pishirishda ehtiyot bo'lishing lozim edi. Bunday bo'lishi mumkin emas. Nega ovqatga zahar qo'shding? Men xato qilganim yo'q. Yo'q, bunday bo'lishi mumkin emas. Rejissyor Jon Yun-su. Nimadir bo'lganga o'xshaydi. Aytingchi, pichoq nega bunday shaklda? Qirol Su Jong ovqat yeyishdan qolgandan keyin qirollik oshpazi boshqa hech kim uchun ovqat pishirmaslikka qaror qiladi va u yapon mustamlakachilariga oshpazlik qilishga majbur bo'lishdan qochib, o'z qo'lini chopib tashlaydi. Endi bu pichoqning haqiqiy egasini topish lozim. O'z ajdodlarimizning gunohini yuvishning yagona yo'li mana shu. Boshqa chorasi yo'q. Pichoqni yangi sohibini qanday aniqlamoqchisiz? Musobaqa o'tkazamiz. Zamonamizning eng buyuk oshpazi qirollik oshpazi an'analarini davom ettirishi lozim. Shunda u bugungi davrning qirollik oshpazi degan nomga munosib bo'la oladi. Telefonni menga ber. Men Vejiman. Ejim bo'l qartavoz. Meni kim qartavoz dedi? Shuning uchun ham hamyoning pulga to'la ekanda. Sen shahar qimorxonasida eng kuchli qallob emishsan, Vichi. Laqabingni topib qo'yishdi.
Men tadqiqot olib borayotgan edim. Qarta o'ynashni bilmayman. Ha, gap rost. Shuning uchun ham hamma pulimni yutib olding. Sen qallob qarta bo'lsan, bo'ldimi? U qartani yengiga yashirib aldaydi. Gapingni qaytarib ol. Kim Jinsu, sen ozod qilinding. Janob, meni olib ketgani o'zingiz keldingizmi? Men shunchalik muhim shaxsmanmi? Qorni ochmi? Bo'lmasam-chi, judayam och. 2 kundan beri ovqat yemaganman. Omading bor ekan. Men seni bir maxsus joyda mehmon qilaman. Qayerga kelib qoldik? Meni maxsus ziyofatga olib kelaman degandingiz-ku? Ko'chaga chiqib ketgan nima balo? Sunchan. Xudoyimey, bunaqa joyda nima ham yeyish mumkin? Ochimda o'lay deyapman. Xudoyim. Qayerga ketdi? Yo, rahmat. Tashakkur, janob. Kukchani! Janob, salom. Bu yerga qanday shamol uchirdi? Ishinchak emasga o'xshaydi. Oziq-ovqat biznesi qalay? Juda zo'r. Sochlaringizga oq ham oralabdi. Yuborgan anchovslaring uchun rahmat. Ular xotinimni jonidilar. Yana kerak bo'lsa bemalol. Qachon ovqat yeymiz? Musobaqa haqida eshitgandirsan? Qirolli oshpazining pichog'i uchunmi? Sen unda qatnashishing kerak. Bu yerda biqinib yurish hech narsani hal qilmaydi. O'zingga yoqqan ishni qil. O'tgan ishga salovat. Men u yerda boshqa ovqat pishirmaslikka qaror qilganman. Birinchi bo'lish uchun musobaqalashishdan charchaganman. Endi oddiy odamlar uchun ovqat pishirib, ularning ko'nglini olsam bo'lgani. Hali hatto tanishmadigam. Meni ismim Jinsu. Siz sunchang bo'lsangiz kerak. Yeganingiz osh bo'lsin. Hammasini o'zingiz pishirdingizmi? Uyingizga ham hozir olib keting. Kunjut bargidan ham qo'shasizmi? Albatta. Uyingizni esladingiz-a? Xudodan pishirgan ovqatni yegandek bo'ldim. Tuzlangan qisqichbaqalarimdan berishni unutmang-ku. Tuzlangan qisqichbaqalar? Ular juda ham mazali chiqqan. Menimcha hozirga yetadi. Yana qachon kelasizlar? Musobaqada ishtirok etishga rozi bo'lganingcha Jinsu shu yerda bo'ladi. Bor yo'g'i bir hovuch guruch yeyman. U meni quvvat beradigan ichimligim o'g'irlab ketyapti. Bobo, u hech narsani o'g'irlagani yo'q. Meni bilmaydi deb o'ylaysan, o'g'ri. O'g'irsan. Rostdan oldingmi? Albatta yo'q. Bo'ldi, bobo, bo'ldi. O'g'ri! Yo'q, buni menga o'zi bergandi. O'g'ri! Kechirasiz. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Sunchan! Meni o'g'irlaganim yo'q. Yo'q. Nega olding o'zi? Uni o'zi berdi, qasam ichaman. Katta akang ishga ketyapti. Bu kim bo'ldi?
qo'rqitib yubording. Bu qiz kim bo'ldi? Ishi bo'lmasin. Kechirasiz, Jinsu. Men ishga ketishim kerak. Siz uchun ariza to'ldirdim. Faqat imzo chaksangiz bo'ldi. Nima? Buvi Sunchan, ko'rasan, mendan xarid qiladi. Eng yaxshi mijozlarni siylashga tayyorman. Mana undan oling. Har kuni qovog'ingiz shishib uyg'onasiz, to'g'rimi? Bu yordam beradi. Bazi-bazda ichib turishga nima deysiz? 5 dona qovoq olganingiz uchun mana unisini tekinga beraman. Voy, ko'rmishingiz juda zo'r, buni siri nimada? Mana bu baqlajonlardan oling. Eringizga yaxshilab pishirib bering, keyin u ham menda epchil ko'rinadi. Sotuvda baqlajonlar. Ana u kim bo'ldi? Sergilingmi? Men yosh qizlarni yoqtirmayman. Buni bizga yoqishcha shunchaki aytyapsan, ha? Yosh juvonlar qo'pol bo'lishadi. Rostdanmi? Ishonma, u aldayapti. Men hozir. Menga kerak emas. Qani kelinglar, kechirasiz. Narxi mana u yerga yozilgani. 1 kilosi 2 dollar. Mana unisi juda shirin. Pulingiz o'zingiz bilan ketadi. Nima balo, meni savdomni kasod qilmoqchimisiz? Mana bu arizaga imzo cheking. Meni bo'lajak kuyovim. Salom. Yuring, savdom qiziyapti. Yirik, yirik qovoq kartoshkalardan oldik. Qizim bilan qachon uchrashasan? U juda ham band shekilli. U juda ham shaddod qiz. Mana bu nech pul? Hozir, hozir boraman. Agar u kelsa meni chaqiring. Hozir boraman, boryapman. Mana bu sizga. Sizga esa suv. Hozir, hozir boraman, hozir. Bir daqiqa, kutib turing iltimos. Kutib turamizmi? Yoki boshqa joyga ketamizmi? Meni qornim och, yaxshisi ketdik. Lekin biroz kutaylik, boshqana yaxshiga o'xshaydi. Og'ayni. Bu onam Jun restoranda menga qarashib yurarding. Bon Jun meni turtkilayvergach oxir ketvordim. Baxtim bor ekan, xotinimni uchratganimdan beri ozroq pulam ishlab oldim. Juda zo'r-ku. Senga xalasim kelyapti, zo'r bo'pti. Gapingni qara. Nega hammasini boshidan boshlamaymiz, a? Seni ovqat pishirishingni tomosha qilishni o'zi dahshat edi. Yana qancha mijozim borligini bilasanmi? Men sabzavot bozorini qiraman. Bir hisobdan gaping to'g'ri. Bo'ldi, safsatani bas qil. Ertadan boshlab sizlarga sabzavotlarni o'zim olib kelib beraman. Rahmat. Zo'rsan-ku. Ana ko'rdingmi? Zo'rsan. Qatib mashinada uxlayverib tanamda chivin chaqmagan joy qolmadi. Yelkam qanchalik og'riyotganini bilasizmi? Hozir sho'rpaxta olib kelaman. Mana menga imzo cheking. Nega iste'dodingizni shamolga sovuryapsiz? Kechirasiz. Birgina xato uchun. O'zingizga bunchalik jabr qilmang. Yo'q, boshqa ovqat pishirib lazzatlamay qo'ydingizmi? Vaqtingizni olganim uchun uzr so'rayman. Meni ham kechiring. Juda yaxshi. Unda mana bunga imzo qo'ying, iltimos. Yuk jo'natasizmi? Nima? Men yukingizni hammasini sotib olaman. Rostdanmi? Qayerga borish kerak? Wu Junggu. Besh yil oldin.
qirollik oshpazining pichog'i topilibdi. U bizniki bo'lishi lozim. Uni birgalashib qaytarib olaylik. Meni shuning uchun chaqirdingman. Bu anam Jung merosxo'ri qirollik pichog'ini qaytarib olishi lozim. Bu aytishga oson. Odamlar musobaqada meni g'olib chiqishimni xohlaydi. Menga yordam ber, xo'pmi? Meni oshxonamga boshchilik qil. Bir paytlar o'zing shuni orzu qilmaganmiding axir? Men u yerda eng zo'r oshpaz bo'lishni xohlagandim. Bu yerdagi oshxonaga boshchilik qilish seni zo'rligingni anglatadi. Rahmat, katta rahmat. Kallangda biror ahmoqona fikr paydo bo'lmaganiga ishonching komilmi? Yoki musobaqada qatnashib o'zingni televizorda ko'z-ko'z qilmoqchimisan? Men hech qachon sha'nimga noloyiq ish qilmaganman. O'shanda ovqatga atayin zahar qo'shgansan. Bosh oshpazlikni egallashni orzu qilgan sen emasmiding? Bu yolg'on. Qandaydir o'ziga xos ta'mga ega ovqat pishirishni xohlagan ham sen emasmiding axir? Bu musobaqada ishtirok etish meni tushimga ham kirmagan edi. Unda yaxshi. Lekin endi fikrimni o'zgartirdim. Men endi senga kimligimni ko'rsatib qo'yaman. O'zimning eng zo'r oshpaz ekanimni butun mamlakatga isbotlayman. Tuzatib bo'lmas xato qilyapsan. Meni bu yerga chaqirib sen xato qilding. Voy, voy sochim, meni qutqaringlar. Iltimos. Bobo, men birov o'ldirib qo'ydi, o'lib qoldi. Chol keksa bo'lsa ham juda kuchli ekan. Men sizlardan uzr so'rayman. U oshga tushgan xarapashcha bo'ldi. Uni tez uyiga olib ket. Rahmat. Voz, meni kechir. Men birov o'ldirib qo'ydim. Bo'ldi bobo, hammasi joyida. Tinchlaning, bo'ldi. O'ldirib qo'ydim. Sunchan oshpazlik musobaqasida ishtirok etmoqchi. U bunga loyiq pazanda. Men borib unga hamshahar sifatida yordamlashishim kerak. O'zi ham zo'r yigitda. Albatta g'alaba qozonadi. Mana meni aytdi dersan hali. Menga desa daf bo'lib keting. Dalada ish qalashib yotibdi. Dalani ishi sira tugamagan, tugamaydi ham. Unga biror yordamim tegib qolar deb o'ylayman. Vaysashni bas qilib mana buni ushlang. Mening o'rnimga hovliga qarab tur, Shirintoy. Menga omad tila. Sungchan! Sungchan, shoshma! Meni ham o'zing bilan olib kel, Sungchan! Dastlabki bosqich. Barramda go'shtdan taom tayyorlash. Mana bu odamlarga qara. Ularni hammasini yenga olasanmi? Bu oson bo'lmasa kerak. Mana men degan oshpazlarni bari shu yerda. Endi nima bo'lganda ham asabiylashma, xo'pmi? Voy, qoyilmaqon. Buni qanday pishirdi ekan? Barramda go'shtli taomi. Boshladik. O'rtaga e'tibor qarating. Demak, musobaqaning dastlabki bosqichi boshlanish arafasida oshpazlar o'z iste'dodini namoyish qilishlari uchun qirg'ovul, o'rdak yoki tovuq go'shtini tanlashlari mumkin. Qani, musobaqani boshladik.
Oppoq go'sht bilan tuxum sarig'i naqadar mukammal mutanosiblik kasb etgan. Ona tovuq bilan jo'jasi og'zimda raqsga tushayotgandek tuyulmoqda. Tovuq bekorga yetti xazinani bir sifatida tan olinmagan ekanda. Yo, bu faqat taom emas. Oshpaz oh, tengsiz pazandada. Vu Namjung, Vu Namjung. Sen hali ham musobaqada qatnashishga haqqim bor deb o'ylaysanmi? Sen tufayli o'lib ketishimizga sal qoluvdi. Hammasini qaytadan boshlamoqchiman. Iltimos, menga imkoniyat bering. Buncha surbet bo'lmasang. Qani, ta'mini ko'raylik-chi. Ha, men bilgan edim. Men sizga qirg'ovul go'shtidan zo'r ovqat bo'ladi demaganmidim? Nima bo'lganda ham birinchi bosqichdan esonomon o'tib olding. Voy, nima qilyapsan? Hoy! Ula, shoshma. Sadoqatli xizmatga tayyorman. Kapral vo? Labay janob? Harbiy oshpaz? Sizni ko'rganimdan xursandman. Nemshi de dahshatku. Mana bu siz xohlagan sel balig'i. Menga sel balig'ini pishirib ber. Tushundingmi? Yaxshi, dumi bilan boshini xosunga beramiz. Yo'q, bo'lmaydi. Selni menga berasizlar. Hoy. Bobomni tushunib bo'lmaydi. Borgan sarayni boryapti. Sinchashi, meni devona erimni ko'rmadingmi? Sal oldinroq shu yerda edi. Ba'zi chala ishlarini qilishga ketgandir-da. Hali bir qo'limga tushsin mendan ko'radi. Nega mana bu yerda yotibdi? Nima balo o'zi? Bobom sel balig'ini xohlagandi, lekin uni yegisi kelmadi. Ehtimol u Tarona odasini nazarda tutayotgandir. Tarona odasini? Meni bobom ham Taro o'tini yoqtirardi, lekin u uni sel deb atardi. Balkim bobay ham Taro novdasini xohlayotgandir. Balkim rostdan ham shundaydir. Mayli, agar erimni ko'rib qolsang, ayt, oyog'i akashak bo'lib qolmasidan uyga borsin. Shoshma. Ay, sizga bu yoqqa chiqing deyapman. Voy dod! Sungchan, meni kecha xotinimga bekor sotdingda. Baribir ertami kechmi tuzoqqa tusharding. Lekin u ham ayamay uradida. Sen hali xotindan kalta yeyish qanaqa bo'lishini tushunmaysan-da. Bu gal qanday qochib qoldingiz? Eshik qulf ekan, derazadan oshib qochdim. Nima balo, qocha-mocha emasmisiz? O'ylaganing. Rahmat. Kattakon rahmat. Sizni ko'rmay qopman. Qirollik oshpazining avlodi. Ikkinchi bosqich. Baliqli taomlar. Ikkinchi bosqichning masalliqlarini e'lon qilamiz. Hozir o'rtaga o'ziga xos masalliqlar olib kelinadi. Marhamat, har bir baliq turi keltirilganda qo'lingizni ko'tarib tanlab oling. Avliyo baliq. Qizil tish. Kefal. Tilla chaqqon baliq. Bu sen uchun so'nggi imkoniyat. Hammasini yig'ishtirdi, menga qo'shadi. Bu baliq seni bir marta sharmanda qilgan. Endi o'zingni o'zing sharmanda qilma.
Kosun. Ha? Bu meni qo'limdan keladi, to'g'rimi? Ha. Men zo'rman, to'g'rimi? Albatta, sen zo'rsan. Rahmat. Menga shu gap kerak edi. Ke, yaxshisi boshqa baliq so'raylik. Yo'q, men shu baliqdan taom pishiraman. Bunday qilma, o'tinaman. Men zo'rman. Buni o'zingiz aytdingiz, to'g'rimi? Ovqat pishirish ham san'at, eng nozik ijod turlaridan sanaladi. Mazali ovqat yeganda o'zimizni yaxshi ko'rib ketamiz. Hakamlar qalbini qaysi ishtirokchi zabt etarkan? Qani, baholashni boshladik. Men bu ajib san'at namunasiga qo'l tekizga jur'at qila olmayman. Lekin buni tatib ko'rishimiz kerak, shundaymi? Yosharish mo'jizasi. Ajoyib. Bu ziyofatning ta'mi og'zimda qoladigan bo'ldi. Shu pallada o'zimni qiroldek his qilyapman. Likopchada bir sohib jamol o'tiribdi-yu, ul pari va sanam og'zimni suvini qochirmoqda go'yo. Ul go'zal og'zingizda erimoqdami? Men unga ishonmayman. Sen yana nimani isbotlash ko'rinyapsan? Es kushingni yeb qo'yibsan. Bu galam o'sha taomni tayyorladingmi? Men buni yeyishdan bosh tortaman. Iltimos, ozgina tatib ko'ring. Besh yil oldin, agar bu joyda ishlashni istasang, uni mag'lub etishing darkor. Men sizni nabirangizman. Bu joy shundoq ham menga tegishli. O'zimga tegishli joy uchun musobaqalashishni nima hojati bor? Uni mag'lub etishing kerak. Agar sen ham butun umr menga o'xshab afsuslanib yashashni istamasang, uni yengib chiqishing kerak. Ha. Sunchan, ishingni tugatgan bo'lsang, yur, ketdik. Yur, ketdik. U pishirgan ovqatni kimdir tatib ko'rmasdan turib, uni musobaqadan chetlatolmaymiz. Lekin u chaqqon baliqqa zahar qo'shgan bo'lsa-chi? U odamlar hayotini xavf ostiga qo'ygan o'z kasbiga noloyiq oshpaz. Ovqatiga ataylab zahar qo'shganiga isbot yo'q. Ehtimol shundaydir, lekin men unga ishonolmayman. Sen blov baliq qanday pishirilishini bilasanmi? Odamlar hayoti xavf ostida qolishi mumkin. Musobaqa qoidasi emish. Shoshmang! Kimdir? Kimdir ovqatni tatib ko'rishi kerak axir. Nima? Lekin bu ovqatni kim tatib ko'radi? Agar men tatib ko'rsam, hech narsa bo'lmasa, hammangiz yeb ko'rasizlar, to'g'rimi? Voy. Buni hayot mamot masalasi desa bo'ladi. Unga qaranglar, yeb ko'rdi-ya. Men bilgandim, a? Qani bir tatib ko'ringlarchi. Bo'yagi to'g'ri.
Hakamlar ovqatni paqqos tushirishdi. Ular quvonchdan yig'lab yuboraydi-da. Sunchanga gap yo'q. Uni bekorga hurmat qilmas ekansan. Rosa zo'r bola-da. Ishi besh. O'g'limizni oshpaz qilamiz. Mana ko'rasan, u albatta oshpaz bo'ladi. O'zingiz ham chakki emassiz, yigit. Aha, rostami? Nega? Shu teshikka qanday siqqaningizga hayronman. Serjant-ku? Armiyada orqamga rosa tepishgan edi. O'shanda juda qattiq kalta yeganimdan keyin menga yashirincha lag'mon pishirib berganing esingdami? O'sha ovqatning mazasi hali ham og'zimda. Hozir meni qanday jazolasang ham o'sha ovqatdan pishirib berasan. Iltimos. Menga uni sirini ayt. Meni mazaq qilma. Ustimdan kulishni bas qil. Men jiddiy so'rayapman. Ovqat qilishni so'z bilan tushuntirib bo'lmaydi. Serjant-ku, iltimos, men uchun. Hozir pishirib ber demasan? Shu topda yegim kelyapti. Yo'q dema. Esini yeb qo'yganlar. Hazilni yig'ishtirib uyingizga boring, janob. U hali yer haydashi kerak. Qani xo'jayin bo'ling. Ishingizni qiling. Kapral Vu, yordam berib yuborasizmi? Ozgina vaqtingiz bormi? Uzr, traktor chidash bermayapti. Sigirni ijaraga olishga esa imkoniyatim yo'q. Muammo yo'q. Menga o'sha sirni aytsang bo'ldi. Chapga, chapga, ana shunday. Endi esa o'nga. O'zi o'ziga chuqur qaziyotgan ahmoq. Senga nima zaril? Uyingga bor, jinni. Bilasanmi, nega ramen lag'monlari egri? Yo'q. Demak, gap bunday. Gap shundaki, ovqat pishirish darsi yomg'ir tufayli qoldirildi. Ha, uyinga bordi, shu haqda yaxshilab o'ylab kel. Nega? Chunki o'sha sir ramen lag'monlariga bog'liq. Buni yodingda tut. Esingda tursin. Shiringina baliq sho'rva pishirish uchun baliqni tanlay bilish kerak. Chunki ovqatning ta'mi 80% masalliqlarga bog'liq. Mana buni shakli o'ziga xos. Qarmoq bilan tutilgan baliqni sho'rvasi tiniq bo'ladi. Yaxshi. Mana bu esa qishloq bozoridan sotib olish mumkin bo'lgan arzon baliq. Oyquloq baliqlar mo'rt bo'ladi. Shuning uchun tangachalari tez ko'chadi. Bunday arzon masalliqdan tansiq taom tayyorlab bo'lmaydi. Arzon baliq baribir arzonda. Nima dedingiz? Meni kechirasiz. Lekin bu hali chiqindi emas-ku. Bundan ham qandaydir yaxshi ovqat pishirsa bo'ladi, shunday emasmi? Buncha o'zingizni aqlli deb o'ylamasangiz, suratga olishni to'xtating. Bu Onam Jung restorani, mamlakatda eng sifatli ovqat pishiriladigan maskan. Lekin bu yerda ovqatlar juda ham qimmat. Unda arzonroq ovqatlardan yeng. Nima? Buni gazetaga o'rab, unga beringlar. Yaxshi ovqat pishirish uchun faqat tansiq masalliqlar zarurmi? Bu chinni ekan-ku? Men lag'monlarni nega egri bugurligini sababini bildim. Hech bo'lmasa hojatxonada tinch qo'y, iltimos. Chunki hayot tarzimizning o'zi o'nqir cho'nqir yo'llardan iborat, to'g'rimi? Va bizning xorg'in turmushimiz ichayotgan achchiq sho'rvamizda o'z aksini topgan. Xo'sh, menga nima? To'g'ri aytibsan.
اونو سره اوزده ایکن بلگم بسن یند دف بود اگر من منا شو قدیمی تاونه قیده تکلش نستسم اتمش که قیدشم ضرور منو ار خود دا ارمیه دا منا ارگلر دا کلتکله من اوش لغمانین مزاسن گروش چون خر نرسگه تیار من التماس ار منا قطق راق ار ملاقات سندن اتنب سوری من اوشنده که لغمان تامنه تاکت برمخ چی من او آدم جن بوقا گمنه ما بلا من تیار من منه سنگه منه تامه اوشان دیگه کم نمه بو گلگس مزالی راق لیکن جده قیناغه کن جده هم قیناغه کن اگر سین یعنی ارسم مزاسم چون قولسن ای آقه بونه قولین جنم جده هم اجایب لاویردم نمسنه پشیرم قویدم بابا مدو دیگه یقا دیگه اوقات پشیرش قیم مسئله قرین اولشم چی؟ یقین گوشت جوسون سرایه ده مال گوشت این کب استیمال قلینگن مسال خساب لنگن اساسی باسقیچ مال گوشت سگرلر بر عمر اوز ایگسی که خزمت قلب که این گوشتی هم استیمال قلینگن مسابقه قرالیک آشپز انانالرنه اوزده مجسم ایتش درکار مرحمت قلب بار استعدال در اینگزنه این زور مسالقلر یاردمه ده نمایان قلین اویم نایتش که توفو دمون بزن پشیرش چون این یکش قلبر مای ضروری کن باش خبر کنه پشیر برمد ما خالش میزانو قنده بولیفت تا آم نتلیم از بلکی قلب کس قلده بو حقیقی یورکنی یرتدگن تا آم بولیفت نیلیفر گلو ازره آی باقت دربت تن و رنگنین مکمل متناسبلگیگه ایرشنگن اوقتلرنی بخالش باشلنده ایچگرده پشه اوچسه بلنده 9-10-10 منه بلو بخا دیسه بولده برینچی باسقچ غالبه سونچنگه بیتنم آلقشلر یاغلمخته او ازمه آشق لیبده اونو قول حرکتنی کوز کورب الغمیده خرایب اونگه کسکچلرن ازدشده Usta jarroh deb shunga aytsalar kerak. Moyxalam qana. U surat chizmoqda go'yo. Mana sizga san'at asari. Hakamlar unga 10 balldan berishdi. Oshpaz oq yangi rekord o'rnatdi. Go'sht va sabzavot kabobi. اوقات و مدنیت دیرکتر میکمانمز سبزوات کبابا حقیده سوز ده برسنگیز مرحمت اولرنین ترو کب مشهور ترو حقیده تیارلش شرطگه کوره کبابلرنین زراوار قوشلگن آزگنه قینتلگن مایلنگن قاورلگن ترلر موجود زراوارلنگن سبزوات کبابه ایلک مرته قچان پشترلگن دیگن سوال تغلده بو تام الا قچان چوسان دورنین ارتسده قیامگی اتکزلگن قلب نه ارتو چه تا آن تره سیز بونگه نمه دیسیز؟ ها جده تو غرای تینگیز تامه اصرلر گته دیده وقت جده آس قال یپته منه آشپازلر ایشلرنه تو گت یپتلر خسته
ovqat qanchalik shirin bo'lsa, undan shunchalik ko'p lazzat olasan. Hakamlar xuddi ana shu tabiiy shartga tayanadilar. Demak, hayajonli lahzalar yaqinlashyapti. Odam shunaqa paytda ham lag'mon yeydimi? Oxirgi 10 nafar eng yaxshi ishtirokchini qutlaymiz. 5 bosqichdan keyin 480 ball umumiy baho bilan oshpoz Sungchang yetakchilik qilmoqda. So'nggi marragacha yana bor yo'g'i 4 ta shart qoldi. Faqat 4 nafar oshpaz musobaqani davom ettiradi. Endi esa keyingi bosqichni e'lon qilamiz. Pista ko'mir. Pista ko'mir afsonaviy ravishda sekin va uzoq o'chmay yonadi. Eng yaxshi pista ko'mirni topishda hammangizga omad tilaymiz. Pista ko'mir izlab ketyapmizmi? U Vonam Jun restoraniga pista ko'mir tayyorlab yetkazib berardi. Uni ko'pchilik taniydi. Salom. Salom. Meni ismim Xosun. Suchangni hamshahariman. Meniki Duggi. Tanishganimdan xursandman. Bu meni joyim. Lekin men yo'lni bilaman. Ketdik bo'lmasa. Qani ketdik? Sungchang. Sungchang, men ishni pishitib qo'ydim. Yog'och qidirib sarson bo'lib yurishni yig'ishtir. Bosh og'riqqa qovurg'a go'shti ketmaydi. Ko'p ichib yuboraman. Ha, aytgancha, oh. Yangi do'konlar nechta bo'ldi? Seulda 7ta, Jeonda 4ta. Yangi do'konlar borasida musobaqadan so'ng o'ylashib ko'ramiz. Bir ikkita masala chiqib qoldi. Nima? Ayni paytda 2-chi o'rindasan. Do'konlarimizda seni mahsulotlaringni sotilish miqdori teng yarmiga kamayib ketdi. Sen yutib chiqishing kerak. Yo'qsa ikkalamiz ham kasod bo'lamiz. Qirollik oshpaziga tegishli bo'lgan pichoq sohibi Vu Namjun restorani oshpazi oh bo'lish kerak. Gaplarim yodingdan chiqmasin. Pista ko'mir qidirib shu yerga keldikmi? Eng zo'r pista ko'mir furush shu yerda. U qamoqxonadami? Yo'q. Hansha janob xon, bu men Vu Namjungdan Duggiman. Esingizdami? Bir gal Shunshen topib olib, uni siz bilan bo'lishgan edim. Sizdan bir narsani o'tinib so'rayman. O'ta muhim musobaqada ishtirok etishimiz uchun sizni pista ko'miringiz zarur. Men o'limga hukm qilinganman. Xalaq bermanglar. Yo'qsa u dunyodan qaytib kelib, yoqangizdan olaman. Bu g'ir devona-ku. Men shaharda boshqa bir ko'mir furushini bilaman. Unga qo'ng'iroq qilib qo'ydim. U bizga zo'r pista ko'mir tayyorlab beradi. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi. La'nat. Bu yerga nima maqsadda keldingiz? Men bu yerga xayriya tariqasida ovqatlarimizdan olib keldim. Yaxshi ovqat yeyishga hammaning haqqi bor. Pista ko'mir topdingizmi? O'chiring. Sunchangga ayting. Pista ko'mirni boshqa joydan qidirib ko'rsin. U qayoqdan bilibdi? Oh Bong Joon'ning xayriya konserti. Siz haqingizda ko'p eshitganman. Men Vu Namjun restorani oshpazi Oh'man. Bizni cho'g'ida pishgan mol go'shti kabobining mazali bo'lishiga siz sababchi edingiz. Men sizni Men sizni eng zo'r pista ko'mir furush deb eshitdim. Iltimos, menga uni qanday tayyorlanishini ayting. Tajribangizni narigi dunyoga olib ketishdan nima foyda? Narxingizni ayting.
Bugun mana bu yuvindini yeyishga hojat yo'q. Aytishlaricha yaxshi ovqat yegan odam yuzi o'ldirilgan juda tiniq bo'larmish. Voy. Bu nimasi? Voy. Maskan. U burningizni tishlab olibdi. Qarang, qonashdan to'xtamayapti. Nima bo'ldi o'zi? Ichkarida to'polon bo'lib ketdi. Ham bir kishilik kameraga qamaladigan bo'ldi. Rostami? Endi nima qilamiz? Bu ayolni xanna onasi deb eshitganman. Bir necha yildan beri o'g'lini ko'rishga shu yerga kelar ekan, lekin xan ko'rishni istamasmish. Gaplashdinglar? O'g'li haqida. Unga juda ham rahmim keldi. Juda yosh paytida eri cho'kib ketgan ekan. U o'g'lini buvisiga qoldirib, boshqa yerga turmushga chiqishga majbur bo'lgan ekan. Ya'ni boshqacha aytganda o'g'lini boqish uchun o'zini qurbon qilibdi. O'sha paytda Xan 7 yoshda ekan. Bu yerda kim bor? La'nat bola. Meni uyimda o'g'irlik qilishga qanday hadding sig'di? Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel deyapman senga. Seni yaxshilab ta'ziringni berib qo'ymasam bo'lmaydi. Ikkinchi qorangni ko'rmay yaramas. Bu yerga kelishga qanday hadding sig'di? Shoshmang, shoshmang. Abdulloh bola. Qachondan beri uyimga o'g'irlikka tushasan? Bu uyga qaytib kelma. Men seni odam emasman. Eshityapsanmi? Faqat devona bola ham meni oyi deb chaqiradi. Bu yerda qaytib qorangni ko'rsatma. O'g'lim. Senga biror kishi ovqat beryaptimikan? Bu yerga boshqa kelma. Chunki men endi senga onalik qilolmayman. U onasini ko'rish uchun har kuni 4 soat piyoda yo'l yurib kelar ekan. Onasi esa har kuni yashirincha shirin kartoshkalardan olib qo'yarkan. Bir kuni oyisi so'nggi marta kartoshkalarni qoldirib, ko'chib ketibdi. Shundan so'ng Xan toqqa chiqib ketib, pista ko'mir ustasi bo'lib yetishibdi. Shu bo'yi qishloqqa sira qaytib tushmabdi. Bir kuni onasi haqida xabar eshitibdi va onasiga o'zining eng zo'r pista ko'mir qila olishini ko'rsatgisi kelibdi. Aqrini yeb qo'ygan xotin! Mendan qutulib bo'lsan. Qani, bu yoqqa yur. Yur la'nati. Yo'q, yo'q, yo'q.
yurdu yapman. Yok yok, iltimos, iltimos baskın. Yok, benim hayatım aralaşma. Aralaşma diye pasiyen aralaşma. Git, git. Git de yapman. Git. Bu avukat yani çoğun uyuda pişirilip de. İlk marta pista ko'mir qilgan paytim edi. Garchi issiq olov tafti borgan sari ko'zimni ko'r qila boshlagan bo'lsa-da, aslo parvo qilmasdim. Men ko'rishni xohlagan mo'jiza hamisha olov ichida go'yo. Tashakkur. Tashakkur Sunchan. Seni shirin kartoshkalaring meni ko'nglimdagi onamga nisbatan bo'lgan yana qudratlarni eritib yubordi. Oyimning bolaligi o'tgan hovli yaqinida bir daraxt bor. Men bilgan daraxtlar ichida o'shanisi pista ko'mir uchun juda mos keladi. Lovullagan otash yordamida uni eng yaxshi pista ko'mirga aylantirsa bo'ladi. Senga omad tilayman. Juda ham zo'r. Bundan eng yaxshi pista ko'mir olsa bo'ladi. Bundan yaxshiroq daraxtni hech qachon topa olmaysan. Ishga kirishaylik. Ehtiyot bo'l, juda ham issiq. Ham ko'zidan ayrilayotganini bilsa ham bunday olovga tikilishdan voz kechmaganini sababi u yoqda ekanda. Sizni shirin kartoshkalaringiz uni ko'nglidagi ginalarni eritib yuborgan. Dunyoda qancha ona bo'lsa, shuncha shirin taom ham mavjud deganlari shu bo'lsa kerak. Rosa topib aytilgan, to'g'rimi? Men shaharga borib kelmoqchiman, birga borasizmi? Dukki qo'lini kuydirib yopti. Yana biror narsa kerak emasmi?
Tezroq qaytinglar, buni nishonlashimiz kerak. Kimsizlar? Bu yerda nima qilyapsizlar? Qista ko'mirini olib qoch. Unga tegmaylar. Haydi. O'tkaring. Nima bo'ldi? Ahvolingiz yaxshimi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Sizda ko'mirdan asar ham qolmadi. Meni kechirasan. Ko'mirni. Olib qola olmadim. Mana buni pista ko'mir desa bo'ladi. Rangini, ravshanligini qara. Qani, go'sht ta'mini ko'raylik-chi. Go'shtni yaxshi pishishda uni seli muhim ahamiyatga ega. Uni suvini qochirmaslik uchun issiq olovda juda tez pishirish kerak bo'ladi. Go'shtning sharbati uni yaltiratib yuboradi. Pista ko'mirda pishayotgan go'shtni xushbo'y ta'mi og'zingni suvini qochiradi. Bundan a'losi bo'lmaydi. Qayin daraxtidan qilingan pista ko'mir, to'g'rimi? Ablah, bizni ko'mirni o'g'irlagan sen ekansan-da. Dukki, senga nima bo'ldi? Shoshma. Seni jahling chiqmayaptimi? Bizni ko'mirimizni shu o'g'irlagan ekan. Hammasi oydin bo'ldi. Shu o'g'irlagan. Tuhmat qilma. Bunga biror isboting bormi? Bongju bizdan oldinga o'tib oladi. Agar keyingi bosqichda unga yetib olmasak, so'nggi bosqichda yetib olish qiyin bo'ladi. Keyingi bosqich nima edi? Go'sht maydalash. Qiyin bo'ladi-yo. Sen biroz shoshmay tur. Hali men unga ko'rsatib qo'yaman. O'zingiz ko'rib turganingizdek, mollarimiz yaxshi parvarishlab boqilgan. Keng dala va yaylovlar, qizil tuproq va yerdagi tuz miqdori hammasi. Kechirasiz, kamerani yoqishni unutibman. Endi yoqildi. O'zingiz ko'rib turganingizdek, mollarimiz yaxshi parvarishlab boqilgan. Keng dala va yaylovlar. Uzr, batareyasi tamom bo'ldi. Batareya? Atayin shunday qilyapsiz, to'g'rimi? Endi ishlab ketdi. O'zingiz ko'rib turganingizdek, mollarimiz. Alo? Qo'masa shoy.
Mana bunisi zo'r ekan. Aynan qanaqa molni qidirayotganingni ayt. Mana bir necha kun bo'ldi. Hamma asosiy bozorlarni ko'rib chiqdik. Sen esa hech narsa demayapsan. Gapirsang-chi axir. Yaxshi, ovqatlanib olaylik. Seni qara-yu. Sening yengda nima borligini men qayoqdan bilay? Qanaqa sigirni axtaryapsan o'zi? Seni talabingga javob beradigan sigir hech qachon topilmaydi. Yo'q, narsani orzu qilyapsan axir. Shuning uchun ma'qul keladiganini topolmayotgan ekansan-da. Qaysi jin urib, hamyonni kezib chiqdik o'zi? Eng ma'qul sigir burnimiz tagida turgan ekan-ku, bilmagan ekanmiz. Og'zingni yop. Bunga nima berib boqqansan o'zi? Shuni so'yamiz, ha? Bas qil. Bu ajoyib sigir, nima? Haqiqatdan ajoyib. Nima bo'ldi o'zi? Bu sigir emas, nega bilib bilmay valdiraysan? Unda nima? To'ng'izmi? Bu sumkanni bolalikdagi singlisi. Sumkan uni buzoqligidan oila a'zosidek boqib keladi. Sen singlingni so'yarmiding? U buni qanday so'yadi? Lekin bu bor yo'g'i sigir-ku. Ammo u sumkan uchun. Safsatani yig'ishtir. Bas qil. Boshqa bu to'g'rida gapirma. Tushundingmi? Tulki qizini erga beryapti. Tulki qizini erga berayotganda yoqqan yomg'irda dengizga chiqqan qayiq qaytib kelmaydi. Bunday yomg'ir yoqqanda dengizchilar yaqinlari bilan xayrlashgani ma'qul. Meni odam jungdan ketgandan keyin birinchi sotib olgan molim sen eding. O'shanda kimnidir o'zimga dardkash bo'lishini xohlagan edim. Qani, yur jon. Yur. Bola qol, bola qol. Yur. Qani, chu jonivor. Chu, yur. Yura qol. Yur, yur. Thank you.
bola qol. Qo'shni chop. Biz uni avaylab parvarish qilgan edik. Bu bor yo'q go'shtku. Yaxshi oshpaz masalliqlarga bog'lanib qolmasligi kerak. Qanday qilib o'zim yoqtirgan molga pichoq tortishim mumkin? Bu nima deganing? Bunaqa ahmoqona fikrlarni qayerdan olgansan? Bobongdanmi? Eksuk, senga so'z beraman. Deysin, sening behuda qurbon bo'lmaganingni isbotlayman. So'nggi bosqich. Go'sht maydalash. Bo'yin suyaklaridan bo'yin go'shti mutlaqo toza qilib ajratilishi zarur. Hakamlar natijalarni e'lon qiladi. Oshpaz Oh umumiy 670 ball bilan 1-chi o'rinda boryapti. Sungchan jami 580 ball bilan 2-chi o'rinni egallab turibdi. Bu ikkala oshpaz finalga yo'l oladi. Haliyam taklifimni o'ylab ko'rish uchun imkoniyating bor. Final ishtirokchilaridan go'shtni sifati bahosini bilish uchun maydonga kelishlarini so'raymiz. Baho bilan kim ishi bor, hammasi tugadi. Oshpaz Oq endi bal olmaganda ham sunkan yutib chiqolmaydi. Tezroq ovqatlaninglar. Yo'lda qolib ketishni men istamayman, tushundinglarmi? Bas qil dedim senga, buncha umidsizlikka tushmasang. Men bo'ladigan gapni gapiryapman, yoki men bilan urushmoqchimisan? Kela qol unda. Yigitlar, ko'rsatgan barcha yordamlaring uchun rahmat. Rostami? Qirollik oshpazining pichog'i uchun bo'lib o'tayotgan musobaqaning so'nggi shartlari boshlanmoqda. So'nggi xulosa go'sht sifati va miqdoriga qarab chiqariladi. Natijalar 5 ta shart bo'yicha baholanadi. Qani, baholashni boshladik. Go'shtning vazni, semizligi va yog'lilik darajasiga qarab 1-chi ishtirokchiga A darajasi berildi. Yashavor sunkan, yashavor. Go'sht a'lo darajada yetilgan va maydalangan. Shartlar yaxshi bajarilgan. Yashasin bizni boshliq. Go'shtning rangiga 4-chi daraja berildi. Yog'lilik miqdori 3-chi darajali. Janob Oh. Haliyam yangi do'konlar ochish fikridan qaytmadingmi? Musobaqa shartlari yakunlandi. Xotirjam bo'l. Natijalarni kutamiz. Oxirini kutamiz. Endi esa so'nggi baholarni e'lon qilamiz. Oshpaz Oh 770 ball. Sungchan 680 ball. Qirollik oshpazi pichog'ining yangi sohibi Oh Bongju bo'ladi. Mana bunga qarang. Bu mushaklarga qon quyilish-ku. Shoshmanglar, biz xato qilibmiz.
Shoshmanglar, quloq solinglar. Mana buni qaranglar. Bu go'shtga qon quyilishku. Nima qilyapsizlar, lanatlar? Bunday bo'lishi mumkin emas, mumkin emas. Biz g'olibni boshqatdan e'lon qilishimiz kerak. Oshpaz oxning mol go'shtida qon quyilishi kuzatildi. Shuning uchun u g'oliblikdan chetlashtiriladi. Qoyil sunchan. Nimalar deb valdirayapsan? Siz sigirni mashinaga ortishda xato qilgansiz. Buni qayoqdan bila qolding? Sigirlar juda ham nozik tabiat jonivor. Ularga qattiq bosim o'tkazilganda go'shtida qon quyilishi vujudga keladi. Safsatani yig'ishtir. Hisob tenglashib qolgani uchun g'olibni aniqlash maqsadida yana bitta musobaqa o'tkazishga qaror qildik. So'nggi shartning tafsilotlari keyinroq ma'lum qilinadi. Men qirollik oshpazining merosxo'rlik an'anasi buzilganini bilaman, lekin uning qabrga nisbatan hurmatsizligini tasavvurimga sig'dira olmayman. Lekin u Yaponiyaga qarshi turgani uchun ham qabri tahqirlangan. Meni kechirasizlar. Men ham uzr so'rayman. Siz qirollik oshpazi qanday vafot etganini bilasizmi? U qanday vafot etgan? Ochiqroq gapirsangiz iltimos. Qirollikning so'nggi oshpazini ikkita shogirdi bo'lgan. Men ulardan biri qirollik oshpazini zaharlagan deb eshitganman. Ehtimol oshpazning o'limi ortidagi sirni tagiga yetishini haqiqiy vorisini aniqlashda yordam berib qolar. Shunday deb o'ylaysizmi? Istaymizmi yo'qmi, hayotda odamlar ikki toifaga bo'linadi. Yaxshilar va yomonlar. Ular oq va qora ranglar kabi ajralib turmasa ham, o'sha ranglarga moyil bo'ladilar. Men sizni bu yerda ko'pdan beri yashaydi deb eshitdim. Siz qirollik oshpazini kim o'ldirganini bilasizmi? Sunchanni bobosi o'ldirgan. Nega bunday qilgan? Shuni aytib bera olasizmi? Nahotki u shunchalik yomon odam bo'lsa. Ha, o'sha o'ldirgan. Endi ko'p surishtirmay, uyingga bor. Siz yolg'on gapiryapsiz. Yana bir marta qaytar. Qirollik oshpazini kim o'ldirgan? Yana bir marta ayt. Qaytar. Qirol Song Jong Chosonni qo'ldan bergach, xalq g'amiga sherik bo'lish uchun ovqat yeyishdan bosh tortadi. Keyin esa bir kuni qirollikning halol oshpazi unga bir kosa sho'rva ichishni taklif qiladi. Oshpazning baxtiga kosa ichkaridan bo'm-bo'sh qaytib chiqadi. Saroy ayyonlarining ma'lum qilishicha, qirol Song Jong sho'rvani yig'lab-yig'lab ichgan emish. Qirolning ko'zlariga yosh qalqishiga sabab bo'lgan sho'rva qanday tayyorlangan? Bizning bilganimiz shuki, mol go'shtidan tayyorlangan o'sha sho'rvani tayyorlashning siri yashirin ravishda hozirgacha yetib kelgan. Shuning uchun ham eng so'nggi bosqich sharti sifatida ishtirokchilardan mol go'shti sho'rvasini tayyorlab berishlarini so'raymiz. Biz haqiqiy shogird o'sha sirli sho'rvani qayta pishira olishiga ishonamiz. Yangidan taklif qilingan eng so'nggi bosqichni boshlashdan avval ikkala oshpazga ham omad tilaymiz.
Ammo shu aniqki, ikkisidan qay biri asl oshpaz bo'lsa, o'sha g'alaba qozonadi. Buyuk oshpazga shon-sharaflar bo'lsin. Qirollikning sirli sho'rvasi. Qirollik oshpazi an'anasini kim namoyon qila oladi? U ishlatgan pichoqning yangi sohibi kim bo'ladi? Qani, boshladik. Men bu musobaqada ishtirok etmayman. Suratga olinglar. Oshpaz o'g, sizga nima bo'ldi? Men qirollik oshpazi shaniga isnod keltirgandan ko'ra musobaqadan voz kechaman. U shogirdi tomonidan zaharlangan. Qirollik oshpazining ikkita shogirdi bo'lgan. Ulardan biri Vonam Chung restorani merosxo'ri meni bobom edi. Yana biri esa mana uni bobosi. Qirollik oshpazi Sun Channing bobosi tomonidan o'ldirilgan. Qotil uni bobosi. Ertak to'qima o'ynamas, yaramas. Buni Jin Su ham biladi. Qani ularga haqiqatni ayt. Seni bundan xabaring bormi? Uni gaplari to'g'rimi? Siz musobaqada ishtirok etishdan voz kechasizmi? Yo'q, men ovqat pishirishdan bosh tortaman xolos. Siz qirollik oshpazining pichoqini boy bermoqchimisiz? Bu deganim Onam jungdan ko'chaga haydab chiqarilganim esingizdami? O'shanda menga maxsus sho'rva pishirib bergan edingiz. Ichimdan xungrigan yig'i chiqqandi o'shanda. Mehnatim noto'g'ri baholanganidan jahlim chiqqan. Sizga achingan edim. Hatto menga ovqat pishirishni o'rgatganingiz uchun sizdan xafa bo'lganidan. O'shanda men qaytib kelganimda pishirib bergan sho'rvangizni sog'indim. Menga qovurg'a pishirib ber. Qovurg'a? Ha. Men uchun pishir. Mayli bobo. Ko'rinish chakki emas. Nima bo'ldi? O'zingiz qovurg'a pishirib berdimagami deysiz? Bu boshqa ovqat. Men qovurg'a yemoqchiman. Bobo, unda bu nima? Men uchun qovurg'a sotib olib kel. Yaxshi. Agar bu ovqatni yesangiz, sizga qovurg'a sotib olib kela beraman. Iltimos. Ozgina oling. Qani? Oling. Bo'ldi, injiqlik qilmang. U nima qilyapti? U mustaqillik kuni o'tkaziladigan musobaqa uchun qirolning sirli sho'rvasini pishiryapti. Bir haftadan beri shu ish bilan band. Biror narsa desangiz checha ol. Sho'rvani pishirganda mana bu kiyimni kiymasmidingiz? Qirolning sirli sho'rvasi. Jinursin uni! An'anaviy taom tayyorlashning davom etishini istaymiz. Musobaqa mustaqillik kuni o'tkaziladi deb eshitdik. Men o'sha kuni musobaqani yakunlash maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Musobaqadan ham muhimi qirolning sirli sho'rvasi qayta kashf qilinadi. Bu kun esda qoladigan kun bo'ladi. Suncha unda ishtirok etadi deb o'ylaysizmi? Mana sizga qovurg'a go'shti.
Menga cho'chqa go'shti emas, mol go'shtidan ber. Lekin qovurg'adan so'radingiz-ku? Men molni qovurg'asidan dedim. Kechirasiz, sizni cho'chqa go'shti so'rayapti deb tushunibman. Keyingi gal adashma qizaloq. İltimos, shovqinni bas qilinglar. Men eshitishga toqatim yo'q. Ziyofatni to'xtatinglar. Hoziroq. Mag'ayir ziyofat bo'lmasligi kerak. To'xtating. yil. Qirol Sujong vafotidan bir necha kun keyin. Yaponcha taom koreys taomiga qo'shilsa, mutanosiblik vujudga keladi. Bu narsa bizning oilamizga ota-bobolarimizdan o'tib kelyapti. Uni avaylab asrab, keyingi avlodlarga ham yetkazishingizga tilakdoshman. Harakat qilaman janob. Uni bu oshpazning ustozi pishirgan ekan. Men qirol ichib yig'lagan sho'rva haqida eshitganman. Siz uni navbatdagi ziyofatimizda pishirib bera olasizmi? Bizni keyingi safar o'sha afsonaviy sho'rva bilan siylasangiz. Ustoz buyuk bo'lgan ekan. Uni tengi topilmaydi. Ustozingiz kim? Men ovqat pishirib beradigan odam olamdan o'tib ketdi. Boshqa oshpazlik qilishga hojat qolmadi. Endi maza qilib sharob ichib bu dunyoni tinchgina tark etishimga imkon beringlar. Lekin bu ziyofat juda ham muhim. Sun Kyun, bu janobga ketishidan oldin ozroq sho'rva tayyorlab ichirib yuborsang yomon bo'lmasdi. Ustoz, ustoz. Yapon askarlari sizni o'z ziyofatlari uchun majburlab ovqat pishirtirmoqchi. İltimos unday qilmang. Ustoz, menga endi bu qo'llarni ortiq keragi yo'q. Ustoz. Ustoz. Nima qilyapsiz, bobo? Mol go'shtidan sho'rva pishiryapsizmi? Zo'rku. O'zim ham sizga ovqatingizni rosa sog'ingan edim. Bu nima, bobo? Yum bu ya.
Bu sizga ustozingizdan meros bo'lib qolganmi? Mehmonlar uchun ovqat qilaylikmi? Nima deysiz? Yaxshisi ovqatga buyurtma berganimiz ma'qul. O'zim pishiraman. Meni bobom uchun qiladigan so'nggi ishim shu bo'ladi. Hozir do'konga borib kelaman. Molni qovurg'a go'shtdan ham olaman. Jeju orolidan keltirilgan 40 quloqdan ham olib kelinglar. Qalampir moyini esa o'zim tayyorlayman. Iltimos, u yerga borsang, hoziroq moy ham olib kel. Va taro novdalari. Va taro novdalari. Tushunarlimi? Va boshqa ovqat. Menga qovurg'a pishirib ber. Bobojon. Menga shu narsani aytmoqchi bo'lganmidingiz? Menga o'rgatmoqchi bo'lgan ovqatingiz shumidi? Adashmayapmanmi? Ketishini xohlayman. Seni behuda urinma. Yo'q, ustoz. Menga sharob ber. Tinch ketishim uchun o'z holimga qo'y. Men ularni tantanalari haqida eshitishni ham istamayman. Iltimos sendan. O'z qirolim uchun ziyofat uyushtirsam bo'ladi. Hazrati oliylari. Hazrati oliylari. Meni kechiring. Kechiring ustoz. Just
Gerçi u chorasiz qolgan bo'lsa-da, o'zini ustozining o'limida aybdor his qiladi va Vonam Jungni tark etadi. Shu tariqa sotqin Mansik Vonam Jung restoraniga xo'jayin bo'lib oladi. Lekin qirollikning haqiqiy oshpazi Sung Hun bo'lgan. Asl haqiqat mana shu. Hamma gap bu yoqda ekanda. Bunda Sunchan biladimi? Sunchan, qayerdasiz? Xabarimni eshitishingiz bilan menga qo'ng'iroq qiling. Labbay, eshitaman. Sunchan musobaqada paydo bo'lib qoldi. Nima? Qayerdasan? Tezroq o'sha yerga yetib bor. Qirol oshpazining pichog'i biz uchun juda qadrli. U o'zining haqiqiy sohibini izlaydi. Men qirol oshpazining qasosi uchun ham g'olib chiqaman. Bu qo'limdan keladi. Mana ko'rasizlar. 15-avgust, mustaqillik kuni, so'nggi bosqich. Hademay qirolning sirli sho'rvasini pishirish boshlanadi. Qirol Sujungni yig'latgan sho'rva qanday taom edi? Men borishim kerak. Do'kon ochiq qoldi. Bugun bayram-ku. Agar u g'olib chiqsa, hammaga tekin ovqat tarqatamiz. Ha, shoshmang, shoshmang. Shimingizni kiying. Shoshmang. Qani ko'raylik-chi, qirol sho'rvasini sirini kim oshkor qilar ekan? Bu namjo restorani haqida g'alati hikoyani eshitdim. Jim, keyinroq aytib berasan. Qirollik oshpazining pichog'ini qaytarib olib kelgan janob Fujiwara ham hakam sifatida ishtirok etadi. Qani, oshpaz o'xning sho'rvasini tatib ko'rishni boshladik. Men buni bobomni sirli usuli asosida tayyorladim. Tatib ko'rganlar adolatli baho berishadi degan umiddaman. Ta'm juda ham ajoyib. Bunaqa ta'mni avval hech ham tatib ko'rmagandim. Endi oshpaz Sungchan sho'rvasini tatib ko'raylik-chi. Bu nimasi? Qirol oshpazining sirli sho'rvasi shumi? Bu har kuni ichiladigan oddiy sho'rva. Menga bobomning so'nggi tuhfasi. Bu yer senga bozordagi oshxonami? Bu yerda seni arzon sho'rvangga balo bormi? Hakamlar ovqat ta'mini ko'ryapti. Natijalarni kutamiz. Nimalar bo'lyapti o'zi? Ular ovqat ta'mini ko'rishdi, lekin hech kim hech narsa demayapti. Birinchi kamera Fujiwarani yirik planda ko'rsat. Men qirol Sujongning ko'zlariga nega jiqqa yosh kelganini endi tushundim. Bu mol go'shti sho'rvasida Koreyaning barcha qirrasi uyg'unlashib ketgan. Uzoq boqiladigan sigir mehnatkash xalqimizning timsoli. Achchiq qalampir moyi, Koreyaning issiq va mangu tirik ruhi, taro o'ti novdalari tashqi kuchlarga bo'yin egmaydigan millat qiyofasini ifodalaydi.
qirq quloq esa yovvoyi o'tga o'xshab quloch yoyadigan qizg'in hayot ramzi. Men bu ta'mni umrbod unutmayman. Qirollik oshpazi qirol uchun pishirgan ovqat faqatgina oddiy mol go'shti sho'rvasi emas ekan. Chunki oshpaz o'z yurtini boy bergan qirolga Koreya ruhining mangu uyg'oq yashashini namoyon qilgan. Qirol qirollik oshpazining ko'nglidagi so'zlarni o'qiy olgan va shuning uchun ham yig'lagan. Qirolning bir kosa arzon sho'rva tufayli shunchalik ta'sirlanganiga ishonish mushkul. Bu ovqat haqiqatdan ham qirol oshpazi pishirgan sho'rva ekanligini qanday isbotlaymiz? Mening otam sho'rvaning nomini yubgejan deb atagan edi. Bu sho'rvaning nomi nima? Bu sho'rvaning nomi nima edi? Yubgejan. Yubgejan desi. Ha, yubgejan. Hoy, juda zo'r. Oshpaz o'xning sho'rvasiga ham biror izoh berasizmi? Bu haqda ham biror narsa deng. U juda mazali chiqqan. Lekin qirollik oshpazi pishirgan taom emas. Kataban. Quritilgan loviya mag'zi va soya qaylasidan foydalanish yapon taom pishirish an'anasiga xos. Koreyanikiga emas. Meni bu narsa esankiratib qo'ydi. Bu bizning oilamizda asrlar davomida pishirib kelingan sho'rvaning o'zi xolos. Quritilgan loviya mag'zi va soya qaylasidan foydalanish yapon taom pishirish an'anasiga xos. Koreyaligiga emas. Meni bu narsa esankiratib qo'ydi. Bu bizning oilamizda asrlar davomida pishirib kelingan sho'rvaning o'zi xolos. 4-chi kamera. Qani? U nima deyapti? Men sizni bu sho'rvani qanday pishirishni o'rganganingizni bilmayman, lekin uning retseptini sizga bergan odam o'z sirini butunlay oshkor bo'lishini xohlamagan, chunki bu sho'rvada yapon va koreys taomlari an'anasi mujassamlashgan. Bu safsata! Qirollik oshpazining haqiqiy merosxo'ri Sung Chan. Bo'lishi mumkin emas. Bu safsata, tushunyapsizmi? Safsata! Tabriklaymiz. Siz endi bu pichoqning yangi sohibi bo'ldingiz. Qirollik oshpazining katta pichog'i yana o'z egasini topdi. Marhamat. Oshpaz Sung Changga ko'pdan ko'p olqishlar bo'lsin. Qoyil senga. Yashawa. Bugun ovqatlar tekin. Tabriklayman.
Uni qorning ochganida ye. Buning uchun rosa och bo'lishing kerak. Xo'rsin. Olib borib berish uchun 4 kosa ovqat. Men keldim, oya. Meni kuyovimga qaranglar. Hay shoshma, ketishingdan oldin ozroq ovqat yeb ket. Ilojim yo'q. Uyga olib borishga juda ko'p yurta tushgan. Hay, mana bu yerga yana olib kelinglar. Qizim Xadima kelib qoladi. Ha, ha, shaddod qiz. Balki keyingi safar, oya. O'zim keldim. Hay, ikkamizni tanishtirib qo'yay. Qizimning ismi Jinsu. Bu esa Sunchan. Jinsu Sunchan katta bayram degan ma'noni anglatadi, to'g'rimi? Hay, e'tibor bermagan ekanman. Ha, bu kishiga yana ozroq guruch beringlar. Bo'la qol. Ha, salomlash. Salom. Salom. Ovqat olib kelinglar. Hay, 5-chi stolga lag'mon beringlar. 3 kosa lag'mon bering, iltimos. Hozir janob, hozir, hozir olib keladi. Yana beringlar, iltimos. Yetiring. Film O'zbekiston teleradio kanalida O'zbek tiliga o'girildi.